shogirdimiz Forex bilan shug'ullanayotgan ekanda, biz sport ketib qoldi. Forexni qinaganimiz, u yerda spekulyativni elementidan tashqari asosiy anaqasi yo'q. Sen pul tikyapsan, na povishenie kursi valyuty i na ponizheniye dom. Вот это манди 100% ham bu kerak deb fikr bildirdi. Bu fikr i bir so'ragan ekan, shunaqa deb aytishdi. Endi hozir u aksiya bilan o'tadigan prilojeniyaga o'tdi. O'zining hobbi qiladi bu bola. Aksiya bilan sotadiganda, aksiya shu pulli programma определённый ulush ulush aksiyasini oladi. Oshlarga sotib qimmat sotadi-da. Ha, to'g'ri. Shunda lekin xo'p o'rta u programma qo'yotdi-da, spekulyatsiya bo'lmayapti. Yo'q, lekin uni ham bormayapti, chunki o'zini puliga sota olmaydi. 100 dollar sotsa, 100 dollar sotsa sherik bo'ladi. Lekin 10 ga ruxsat beradi. 100 dollar sotsangiz 10 ming dollarga teng aksiyani olib sotishga ruxsat beradi sizga. Xo'p. O'zingizni puliga sota olmaysiz-da. O'zingizni puling bo'lsa, o'zingizni puling bo'lsa-chi? O'zingizni puling bo'lsa-chi? Ya'ni u Forex'da asosan shunaqa emas lekin. Forex anaqasida. Forex birjalarida shunaqa emas. Men bir shug'ullanmoqchi bo'lib ko'rdim, bu uni yuklab, keyin fatvolarni o'qib to'xtatdim. Forexga fatvosi bor, harom. Buni o'sha ulamolar kengashi ham aytgan. Aksiya masalalari ulushga aloqador. Ulushga tikkan pulingizni 10% ga ruxsat bersa, boshqa narsa bo'lsa zarari yo'q, o'sha mol sotib olyapsiz. Uni faqat o'sha aksiya mavjud bo'lish kerak, ya'ni havoda bo'lmaslik kerak-da. Mavjud, masalan, firmalarni bo'lish kerak bo'lsa, ha, kriptovalyutalar bo'lmaslik kerak. Bitcoinlar bo'lmaydi. Aksiya ham chiqib ketdi-da. O'sha Bitcoindan ketib chiqdi u ham. Turklarda sanal deydi, u bo'lmaydi. Yo'q. Xiyla-da bular hammasi xiyla. وانتشت روحي